Assalomu alaykum, assalomu alaykum aka ukalar. Xudo xohlasa, bugungi sanamiz 12 noyabr, hafta kuniga chorshanba, 2025 yil akalar. Xudo xohlasa, birinchi tug'ishga 8 oylik bo'g'oz. Qiziqqanlar, xudo xohlasa, ekran nomeriga aloqa qilib qo'yasizlar. Xudo xohlasa, birinchi tug'ishga. Bo'ylari 125 плюс-минус akalar. Birinchi tug'ishga qiziqqanlarga ekran nomeriga aloqa qilib qo'yasizlar. Xudo xohlasa, kami bor. 21 million narx aytyapmiz. 21,5 million. Kami bor, xudo xohlasa. Mana hozir ana jelinlarni ko'rsatib o'tamiz. Xudo xohlasa. Ana akalar. Mana akalar, xudo xohlasa, to'rt joyda. Aloqa qilib ko'rasizlar, xudo xohlasa akalar. 21,5 million narx aytyapmiz, kami bor, xudo xohlasa. Dehqon xonadonida. Ekran nomer aloqa qilib ko'rasizlar, xudo xohlasa, kamini qilib beramiz. Jonlaring sog' bo'lsin, salomat bo'linglar. Qiziqqanlarga irg'itib ko'rasizlar.